Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu qora zambiyak guli. Yaqinda yangi sotib oldim va bu gulimizni tuprog'ini almashtirmoqchiman, chunki bu tuprog'i oddiy tuproqqa ekilgan zambiyak guli bunaqa tuproqda o'sishni xohlamaydi. O'sishi mumkin, juda ham qiynalib o'sadi. Shuning uchun birinchi o'rinda tuprog'ini almashtirib olishni niyat qildim. Buni olganimdan beri yuvganim yo'q, shu holda saqlab turgan edim. Ko'rinib turibdi. Parnikda o'sganligi va parnikda bilasiz, yuqoridan suv sepib sug'oradi. Shuning uchun mana shunday tuvaklari ham, barglari ham shunaqa ahvolga tushib qolgan. Mana bu o'zimni qora zamyak o'ksus gulim. Men o'zimcha niyat qilib turibman. Buni yaqinda suvlab olgan edim. Bir 3 kunmi bo'ldi suvlab olganimga? 2 kun, 3 kun bo'ldi. İkkalasini bitta tuvakka o'tkazib o'stirishni niyat qilib turibman, chunki zamyak o'ksus gullari tiqiz bo'lib o'sishni yaxshi ko'radi. Bu zamyak o'ksusim qancha azoblar bilan asrab qolindi. Bilasiz, kanalimni muntazam ravishda kuzatib borayotganlar biladi, nima uchun o'lib qolganini, gulimni va qachon o'lib qolganini ham biladi va bittagina vetkani zo'rg'a saqlab qoldim. Xullas, shunaqa gaplar. Muhammad Mustafa uyg'onib qolmasdan tez-tez harakat qilishim kerak. Hozir yumalaydigan odat chiqargan. Shuning uchun o'zini ko'p qoldirishga qo'rqib turaman. Chunki bir marta divan bilan devorni o'rtasiga oyog'i bilan tushib ketibdi. Shundan beri o'zini qoldirishga qo'rqaman. Mana qarang. Bu yaroqsiz bo'lib qolgan tomirlari, ya'ni bu tuproq gulimizga umuman yoqmagandan dalolat. Tomirlari mana shunday sekin-sekinlik bilan nafas ola olmaganligi uchun qattiq tuproqda yo'qolib boshlaydi. Hammasi bular uzilib-uzilib qo'lingizga keladi. Tuprog'i umuman yaxshi emas. Mana shunaqa bo'lib sekin-sekinlik bilan bular qurib ketaveradi va bironta tomiri qolmagandan keyin navbat kartoshkaga keladi, chirish boshlanadi. Mana tomirlar. Bular hech qanaqa ichida tirik tomir emas bular, mana xas bo'lib yotibdi. Menimcha bu gulimni tomirini yaxshilab yuvib olishim kerak va chirigan tomirlarni hammasini olib tashlab chiroyli qilib ekib olishim kerak. Birato'la shunda ko'nglim xotirjam bo'ladi. Bekor shuncha ochib yuvib olmadim, nima bor, nima yo'q ko'rmadim deb keyin ich-etimni yeb yuraman. Menda shunaqa odat bor. Shuning uchun yaxshisi yuvib olaman. Hozir yana qaytaman. Mana gulimizni yuvib oldim. Tomirlarni ko'rishingiz mumkin. Mana bu uzilib ketaman deb turibdi. Mana yana bitta chirigan tomiri. Jonsiz tomiri. Hozir yuvguncha ham ancha tomirlarni olib tashladim, chirigan tomirlarni. Olib tashlashga uspet ham qilmadim, o'zi uzilib ketaverdi yuvish jarayonida. Shunday desam to'g'riroq bo'ladi, chunki o'zim olib tashlaganimda sizlarga ko'rsatib olishni ma'qul deb bilaman men. Ot ido ko'rsatib ekishga harakat qilaman har doim. Sizlar ham xuddi men qo'llaganday qilib qo'llashlaringiz uchun. Oppa. Mana uzilib ham tushdi bitta vetkasi. Buni shunday ekib qo'yaman tuproqqa. Bo'ldi. Endi navbat o'zimni gulimga. U endi hozir qanday bo'ladi bilmayman, chunki yaqindagina suvlagan edim, 1-2 kunmi bo'ldi suvlaganimga.
birinchi o'rinda mana ustidagi drenaj drevesni ugl shularni tushirib olaman. Zamiakuks guli drevesni uglni yaxshi ko'rishini sinab ko'rdik. Endi nima qilsak ekan bu gulni? Qanday qilib chiqarib olamiz? Bu gul ham aytsa kerak, meni hech tinch qo'ymadi, qo'ymadi mana shu qizni. Hoppa. Mana bu gulimizda ham yana yo'qotishlar. Tomir chirigan. Mana chirigan tomirlari ko'p. Demak, suvni miqdori oshib ketdi bizda yana. Mana katta-katta tomirlari ham chirib. Lekin gulimiz endi yaxshi tomonga o'zgarib boshlagan ekan. Mana yangi tomirlar chiqargan. Oppo bo'lib ko'rinib turibdi. Eski tomirlarni tashagan, suv ko'p bo'lganligi evazigadir balkim. O'zi zo'rg'a saqlab qoldim bu nimani? Zamiakuksni. Menimcha yonidan detka ham uyg'onibdi mana. Hozir buni ham yuvib olaman. Gulimizni yuvib oldim. Detka uyg'onayotgan ekan. Mana bu yoqda yangi tomirlar uyg'onayotgan ekan. Mana 3ta yangi tomir chiqayotgan ekan. Bu gulimizni chirtib qo'ygan edim men Muhammad Mustafa'ni olib kelishga ketganimda, ya'ni roddomga ketganimda ko'proq suv quyib qo'yib, keyinimcha uje o'lib bo'lgan edi. Zo'rg'a uspet qilib qo'ygan edim. Kartoshkasini mana kesib tashagan joylarim ham bor, vetkalarini kesib tashadim va zo'rg'a mana shu bittagina vetka chiqishiga sababchi bo'ldim desam ham bo'ladi. Chunki umuman yo'q edi. Bu bitta kartoshkani o'zi qoldi. Mana shu cho'pchasi qolgan edi. Shoxchasi kesilgan shoxchasi. Mana shuni kesganimdan keyin bu o'sib chiqqan edi. Shuni evaziga ham balkim o'zini tutib olguncha tomirlari chirigan. Xullas, mana shunaqa gaplar. Endi hozir men tuvagimizni yuvib oldim, yangi penoplast sovib oldim. Endi mana shu gulimga qo'shib mana buni ham ekmoqchiman. Faqat mana sikadi. Mana shunday bo'lib o'ssa, qisilib o'ssa zamiakuks gullari tezroq katta bo'ladi. Tezroq yonidan detka beradi. Shuning uchun gullarimizni tiqisroq qilib ekishimiz kerak. Hozir tuprog'ini sovib olaman. Boya o'zidan chiqqan drevesni ugullarni ham tuprog'iga aralashtirib solyapman mana. Zamiakuks gullarini chuqur ekib bo'lmaydi. Iloji boricha ustunroqqa ekish kerak. Va iloji boricha kartoshkalarni ko'rintirib qo'yish kerak. Shunda yaxshi o'sishi mumkin zamiakuks gullari. Sal joylashtirish qiyin bo'ladi, chunki ikkita tuvakda o'sgan gul bular tomirlari yayrab o'sgan gullar. Shuning uchun sal qiyin bo'lishi mumkin joylashtirishimiz. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Iloji boricha ikkalasiga ham yaxshi sharoit qilib berishga. Bu zamiakuks gulini hozir ekib olaman, lekin 3 kun davomida suv bermayman.
zamiya kultus guliga qancha suv bermasangiz shuncha yaxshi. Suv miqdori oshib ketdimi, darrov gulimiz kasallanadi. Tomirlarda chirish boshlanadi. Barglari sarg'ayib, to'kilishni boshlaydi. Shuning uchun kamroq suv berishimiz kerak. Ko'rsatib o'tdim hozir. Tagida kartoshkasi bor. Bu kartoshka bekorga emas, u suv zaxirasi hisoblanadi. Ya'ni gulimiz o'zini o'zi sug'orish qobiliyatiga ega degani. Ajoyib. Allohning qudratini qarang. Cho'lda o'sadigan o'simlik, sahroda o'sadigan o'simlik Afrika o'simligi hisoblanadi. Shuning uchun bilasiz, Afrika issiq bo'lganligi uchun suvga muhtoj bo'lib qolmasligi uchun Allohim bu gullarni ham sharoitini o'zlarini qo'llariga berib yaratgan. O'ziga suv kerak bo'lsa, o'sha kartoshkasidan bemalol suv icha oladi. Mana o'tdilar. Ekib oldim. Bu gulimizni 3 kun sug'ormayman. Mana shu tuproqqa yaxshi joylashib olguncha. 3 kundan keyin kam-kam suv beraman. Tuprog'imizni namligi bor. Yana gulimizni tomirlarini ham yuvib oldim. U ham bitta plus, ya'ni tomirlari suvga to'yinib oldi. Va kartoshkalari ham butun qattiq turibdi, bemalol o'zlarini o'zlar sug'ora oladi. Shuning uchun ikkilanmasdan, qo'rqmasdan, suv bermasdan tura olamiz. Sal bo'lmasa men bu esimdan chiqibdi, sinib ketgan vetkasini ham ekib qo'yaman. Shunchaki tiqib qo'yamiz, bo'ldi, o'sib ketaveradi. Buni noto'g'ri ekdim. Bunaqasiga ekishim kerak edi. Chunki bu tarafidan detka chiqadi. Singan tarafidan. Shuning uchun bu tarafga qaratib ekishim kerak edi. Sal-sal bosib qo'yibman. Tayiga havo kirib qolmasligi uchun. Bo'ldi. Hurmatli kuzatuvchilar, endi bu gulimizni, mana bu barglarni yaxshilab artib olamiz. Vatni diskni qo'llab oldim. Vatni diskda yaxshilab artib olaman. Bu gulimizga parnikda yuqoridan turib o'g'itlar ham sepilgan. Oddiy suv ham sepilgan, barglarda dog'lari osonlikcha ketmasligi mumkin. Mana bargida dog'lari qoldi. Hozir qurigandan keyin yana ham ko'proq bilinadi. Buni yuvmaganday bo'lib ko'rinib turaveradi. Bargida o'g'itlarni ximikatlarni asorati qop ketgan. Ko'proq bargidan sepilgan bu yuqoridan sepilgan. Shuning uchun tanasida mana shunaqa oppoq dog'lar qop ketgan. Xuddi tuz yig'ilib qolsa qanday bo'ladi? O'shanaqa bo'lib qopti. Bo'ldi. Mana bu taraflari kesilgan. Buni mana shu shoxchalarni kesib olib, ular ko'paytirishga qo'ygan. Mana shuna qilib kesib olgan. Ikkita barg qoldirib. Hayronman, nima uchun da qilib kesdi ekan? Taydan kesganda bunaqa ikkita barg xunuk bo'lib ko'rinib qolgandan ko'ra olib tashlagan yaxshi edi. Baribir buni davomidan o'smaydi. Yangi barg chiqaradigan bo'lsa, faqatgina tagidan detka berib o'sishi mumkin. Buni ham shunday qilib kesgan mana. İkita shoxchasini ham. Bu yerda 4 ta shoxini, 5 ta shoxini shunday qilib kesgan. 5 ta shoxini mana qalinini ham shunday qilib kesgan.
Bu 6-inchisiga tegmagan, kichkina bo'lganligi uchun balkim keyin chiqqandir. Endi mana ikkita detkasi uyg'onib kelyapti, xudo xohlasa. Mana bu bilan tenglashib olib, chiroyli bo'lib o'sadi degan umiddaman. Zamiya kulkusini qora rangi ham, yashil rangi ham, zenzi sortlar ham hammasi menga yoqadi. Juda ham yaxshi ko'raman zamiya kulkus gullarini. Lekin mana shu qora zamiya kulkusini hech o'stira olmadim, o'stira olmadim. Har doim nimadir bo'lib, gulim orqaga ketadi. Hech oldinga ketmaydi. Yoki bir marta deraza tokchasidan tushib ketdi. Bir marta chiritib qo'ydi, yana bir marta o'g'itlar ko'p berib qo'yganim uchun barglarni tashlab yubordi. Xullas, har safar har xil, aynan mana shu qora zamiya kukus gulimda ko'proq sezildi. Qolgan gullarim yaxshi, zo'r o'sib ketdi. Bundan keyin olgan gullarim ham bundan katta bo'lib ketdi, lekin qora zamiya kukus gulim har doimgida orqaga ketishda davom etdi. Xudo xohlasa, endi yaxshi bo'lib o'sadi deb umid qilib turibman. Roza oylarida niyat qilyapman. Allohim qilgan mehnatlarimni besamara qoldirmasin. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan videoroligimni yakunlayman. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.